Ассаламу алейкум, урматтуу Москвалар YouTube каналыбыздын катталуучулары, замандаштар, амансыздарбы? Бүгүн дагы буюрса Азамат агабыздын чайканасы боюнча жаңы чайкана ачылган. Ошону силерге көргөзүп берейин анда. Мына элдер кирип чыгып аткан метро Волгоградский проспекттин биринчи выходу. Чыккандан кийин эле түз эле баскан да, туугандар, мына. Оң жакта KFC бар. Машина менен келүүчүлөргө парковкалар кенен, бесплатный биягы. Кааласаңыздар, платныйга дагы койсоңуздар болот. Жүрүңүздөр анда. Метродон бир 50 метр тур эле басканда, мына, туугандар, табак, мужский стрижки, лепешки с тандыра деп турат, мына, туугандар. Ассаламу алейкум, кандайсың? Assalomu alaykum. Ден соолук жакшыбы? Sizni ataylab chaqirdim bu yerga. Bilasizmi nimaga? Bu от души sizni подписчиklaringiz uchun komfort joyda bitta video qilib o'tib ketamiz. Xudo xohlasa, bu reklama emas, klientlar ham o'ziga yarasha нормальный. Просто siz подписчиklaringiz uchun komfort joy. Ko'raylikchi. Ko'ramiz. Yurchi. Короче, mana metro birinchi выход, Volgogradskiy prospekt birinchi выходdan chiqib, KFC bor, KFCdan o'tishga 50 metrdan keyin mana мужской стрижка. Bismillah. Короче, Azamat akamni 15 kun oldin tortgansiz Kavsar choyxona. Kavsar tortganmiz. Kavsar choyxonani mana стрижкалari. Chach oldirgan. Chach oldirgan. Xohlagan. Assalomu alaykum. Xullas, Yaxshi. Лепёшка issiq. Лепёшка, oho. Ertalab 6 dan kechqurungi 11 gacha issiq issiq non. To'yga, ehsonga, liboy joyga zakaz ham bo'ladi. Patir bor ekan, ha? Patir. Patirdan boshqa qancha? Patir nechi pul? 80 danmi? Mo'larchi, mo, ikkinchisi. 50dan 50dan bular yog'li patir, bunisi обычный. Qaysinisi 80 dan? Ha, bular 80 dan, ha? Оптом түрдө заказ кылса да боло берет. Bo'ladi. Magazinchilarga да. Qabul qilib olaveramiz. Болду. Доставкаlarimiz ham. Доставкалардан барбы? Канча штуктан жогору анан доставка болот? Доставка бесплатный. Доставка бесплатный. Метрого чейинби, каяка чейин? Metrodan metrogacha. Metrodan metroga чейин. Канча штук алса бесплатный болот, бабыр өзүм? U unisini o'zlari gaplashadi, nomerlar qo'yib chiroyli. Короче, Киргенде туура komfort келгенде joyida komfortda. Шахсамса номер 1. О, келтирип жасапсыңар го, э? Гүлдөр коюп койсоң. Birinchi bo'lib men hozir naborda jinnisi chiqqan ekan, bitta klientlar oldiga borib video tortib olamiz, aytmasdan. Kimdir? Buyaqtarбы? Assalomu alaykum. Достарбы? Тамагыңыз дамдуу болсун. Бул тыйыны канча, бабы? Тамактардын тыйыны канча? Tiyinini hozir gaplashamiz. Uni bitta naborni Tiyinini aytib qo'yish kerak сразу эле. Naborni ko'rdilar, tug'ilgan kun, короче. Chutki, xudo xohlasa. Tiyinini so'raylikmi? Joylar ko'rsatib qo'yamiz, aka. Bu naborning tiyini qancha? Bu naborning 7000 rubl aka. Qancha, uchovi? Naborimiz uchovi. Uchovi 7000. Ichida Dostavka bormi? Salatlari bor, dostavkalari bor aka. Mevalari bilan banan. От души desertlari bilan. Dushi, yana. ha, aka. Bu Shahsomsani administratori bo'ladi. Shu nimasi? Жакшы жасапсыңар. Жүзүм саркып салыпсың го, бар жок. Ачылганыңар канча болду? Ochilganga xudo xohlasa bir oydan o'tdi, 1 oy, 1,5 oy. 1 oy, 1,5 oy deysiz-u, lekin klient ko'ryapsiz, o'zingiz to'g'ri. El ko'p. Xudo barakoti, Alloh baraka berdi. Endi bu joyda nimaga videoga olyapsan deyishingizni sababi boshida aytdingiz. Ana o'zim ustam bo'ladi shu joyda egasi. Azamat aka. Azamat aka. Shu odamning qo'lida 3 yil ishlaganman, ofitsiantlik bo'ldi. Shuning uchun kelib video tortyapmiz. Endi komfort joy, sizlar sizni от души подписчиklaringiz uchun, sizni hurmat qilganlar uchun Jasalg'ular yaxshi ekan, biroq negizichi bunday xohlasa. Yuzimizlarga o'xshash ekan-da, Joy chiroyli. Bir bedana qolibdir chinda. Ha, bedana keladi. O'zbekistondan keladi. Azamat akam o'zi O'zbekistondalar, yaqinda keladilar. Biraz devorlar kelib, xullas турецкий, o'zbekskiy ovqat, pizzalargacha bor. Xullas ovqatda liboy turdagi bor, desa ham bo'ladi. Hozir naborni ko'rsatdik videoda, xuddi shunaqa kichkina nabor, katta nabor, naborlarda chiqadi ovqatlar. Kesalaring haligi birorta nozikroq mehmon olib kelsalaring ham xijolat qilmaydigan joy, xijolat qilmaydi umuman. Qancha soat ishlaydi endi bu yoq? Soati Ertalab 6dan kechqurungi 12gacha, 12-1gacha ishlashyapti. Bu круглосуточный qilish niyatlari bor, круглосуточный bo'ladi. Ha, круглосуточный bo'ladi обязательно. Метронун жанында экендиги өтө чынында жакшы. Metrodan 50 кадам эле биринчи выходдан. Bir minut ham ketmaydi kelgani. Парковкалардан келен экен. Парковка bor. Парковка buni orqasiga qo'ysa bo'ladi bemalol. 1 soat бесплатный. Кирсеңиздер. Адрестер жазып койгон, номерлер жазып койгон, эгер билейин деп нонду доставкасы бар деп калды. Nonni доставкасы bor. Ha, to'y marosimlarga olsalaring non доставкасы bor. 100 tadan ko'p olganga manimcha non доставкасы. 100 ta, 50 ta olganga доставка qilib berishadi бесплатно. Chunki misol sizlarda to'y marosimlar ko'p bo'ladi-ku Moskvada. Shunaqalar заказ qiladi o'zi ochiq. Просто от души bitta sizni nimalaringiz uchun ko'ryapsiz-u, non ham ulgurmaydi o'zi. Non жакшы экен. Non yaxshi. Non ham o'zlaring bitta yeb bahosini beraverasizlar. Yog'li non bo'ladi. От души. Tug'ilgan kun, banket bo'lsa, boshqa marosimlarda ham o'tkazishaveradi. Kattaroq marosimlar. Bemalol. Xijolat qilmaydi aka. Birinchi o'rinda sizga telefon qilib жалоба qilishmaydi. Туугандар, чет жерде көп жүрөбүз, мына өзбек туугандар, кыргыздар менен биз дагычы кири чыккан маселелер болуп калса, сүйүн абызга чалыңыздар. До конца айдашат. Жолдо проблема болбойт, текшерип берет полный черныйдан, базадан. Мен өзүм дагы барып келдим, ишеничтүү туугандар. Аманда туруңуздар, рахмат анда. Келерки видеолорду көрүшкөнчө. Тынчтыкта, ынтымактыкта ушундай биримдикте жүрө берелик. Ынтымак бар жерде ырыск бар, иншалла.